Yo'qotmadim men aslo sizni. Mensiz qolganingiz muborak. O'sha hamma orzu qilgan qiz bo'lmas endi sizlarga ermak. Har bitta ish xayr uchundir. Demak, bordir bunda bir hikmat. Siz men uchun arzimagansiz. Shuning uchun ayirdi yo Rab. Alloh sevgan bandalarini xor qilmaydi hech bir quliga. Muhtoj bo'lay bir senga, Olloh, qaratmagin bandang qo'liga. Men bilmagan suhbatlarimni eshitgandur bu buyuk Alloh. Sizni mendan judo qilishdi, menga esa berdi ko'p panoh. Baxtim butun, porlagan quyosh. Qolganlarni Allohga soldim, shukur qilib qutulganimga bugun erkin nafaslar oldim. Hali baxtim oldinda, aniq. Faqat sizga sabr tilayman. Qalb kabamni qulatib qo'ygan ey yaxshilar, omad tilayman.